Salom do'stlar, sizlarga aytganimdek o'sha sovg'ali o'ynayapman. BC Gamer sizlar bilan ketdik. Xo'p. Bugun mana shu inson sovg'a beriladi. Ikkinchi qism bu. Ana o'ldi. Va, zo'r dedi. Voy, menga olov yoqilyapti. Hozir ko'rasizlar bolalar. Men yonib ketdim. This burning. Mayli, men mana bunda qaranglar, bolalar, ochib tashlashim qo'ydi. Agar bolalar tez like bosinglar, davay. Agar tez like bosinglar. Gazni bosinglar. Biz o'zga sayyoradamiz menimcha bolalar. Yaxshi, sen o'zingdan ketding, yaxshi. Qaysi o'qidan u? Ha, mana buni. Bolalar, agar shu o'q tegsa obuna bo'linglar, bolalar. Agar tegsa-da, mana hozir qaranglar. Powerni ozgina kamaytiraman i ozgina teprashtiraman. Tegsa bolalar, adushimi ketdi. Tegdimi bolalar? Tegdi. Bu hozir o'zini o'zi o'limga tortyapti. O'zini o'zi o'ldirib qo'ysa ham ajablanmayman. Bolalar o'ldi, mana yutdik. Endi sovg'a nima berarkan bilmayman. Lekin qimmatbaho narsa berish kerak. Yo'q. Mana do'stlar, reklamadan so'ng nimadir ko'rsatdi, reklama nimadir bo'ldi, короче. Qani sovg'aman? Shumi sovg'a? Mayli bolalar, omad. Keys ochdik va menga mana shuni 5% kuchaytirib berdi. Shuni-ya? Atigi 5% kuchaytirish. Ya, men buni ko'tara olmayman. Mana bolalar, o'zinglar ham ko'rdinglar, bir tiyinga qimmat narsa berdi, lekin men bularni menga pul yetmaydi. Mana bunga pul yetar ekan. 5x kuchaydi. Xo'p, mana buni olsak bo'ladi yana. Mayli do'stlar, sizlar uchun yana bir marta o'ynab beraman. Ketdi. Let's go. Yo, bani zahar-ku. Zaharga qarshi 3-nomer. Atom bombasi tashlanmoqda. Fire. Olov degani. Buni atomli bombasi mankidan yaxshiroq ekan. Shuni bildim. Hozir ko'ramiz. O'zing ketsan, brat. Bratchi. Sen bratchga tushunsanmi? Nima bo'ldi? Men qotib qoldi bu. Bolalar, men qotib qolmay yurishdan. Baribir sen yaxshi. Davay bolalar, sizlar undan oldin kanalga obuna bo'lib, like tugmachasini bosib qo'yinglar. Dushi. Bu yangi videolar chiqishi uchun kerak bo'ladi, albatta. Hozir buni qaranglar, minalar bilan o'ldiramiz. Voy, bittasi shu. Bittasi emas, ancha tushdi bola. Bu tank mendan ancha katta ekan, qaranglar. Normal katta ekan. Yana bitta shunaqa o'q otdim bu. Hozir ko'radiganingni ko'rasan. O'ldim deydi. Yo'q, keyingisi to'shni o'ladi. Mana o'zini o'zi o'ldirdi bolalar. Yo'q, hali o'lmabdi. Bolalar, nima deb o'ylaysizlar? Men o'lamanmi, o'lmaymanmi? Agar men o'lmasam, addushi obuna bo'linglar. Yo'q, o'lmadim. От души gaz bosinglar. Reklamaga bo'lmasa do'stlar, bugun yetadi deb o'ylayman. Sizlar bilan BC Gamer bo'ldi. Xayr. Salomat bo'linglar.